21 may, Urganch dehqon bozor dollar kursi bilan Infinbankdamiz. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib ko'ringlar. Infinbankda dollar ko'tarilibdi, ko'rganlaringizdek. Rubl 155 ga chiqibdi. Sotuv 170 ekan. Yevro 1 million 300. Xullas, bozorga boramiz, bozordagi holatlarni o'rganamiz. Bundan sizlarga homilar videosini qo'yib beraman. Agar mabodo yarim oqshomda dishingiz og'riydigan bo'lsa, sifatli plombalarni qo'ydiraman deyishadasizlar, ham arzon, ham sifatli, toza ochilgani uchun shu ukalarimizga murojaat qilasizlar, doktorlarga. Yangirak o'rinda telecentrdan o'tasiz, ikkinchi etap o'tgandan keyin дом ni tenda adreslari. Nas urasanmi? Ava. Ina, nas ursangiz ishi nima bo'ladi dishi? Ina, ko'rsat dishini sag'risini ichini. Buni bu shular. Ular siz kesishak, oppoq o'zini dishini bo'ladi, xudo xohlasa, inshaalloh. Oppoq oldi-ku bu. Arabchan. Aha. Anadan tug'ilgandek bo'lding, Umidbek. Baxtingga alam san arabchan gapni beradi dish doktori bo'lib. Mashinani polirovka etsang bu darajaga yaldiram edi. Taxladim buni. Qara, oppoq bo'ldi dishi. Ma aytchakim, nos chekmanglar. Dishni saqlayman desizlar. Nos zarar ha dishga. Нас sigaret обязательно. Buni dishni razmeridan kelib chiqqanmi uni summasi yo nechik bo'ladi uni? Yo'q, dishni razmeridan kelib chiqmaydi. Bu plombani turidan kelib chiqadi. Bu yerda dish qo'yish, olish, любой qiyinliqdagi dishlarni implantatsiya ham bo'ladi. Bu apparatlar instrumentni sterilniy saqlab turadigan apparat u. Sen endi saqla bu dishni, jo'ra nos tasha endi. Aha. Uni berma nos urib. Arifcha ukamiz sizlar uchun xizmatda. Xizmatlar bo'lsa, ekranda telefon nomerlar sizlar uchun yana beminnat kelib ketaveradi. Dangi 3 bo'laman, 4 bo'laman ish qilib. Telecenter vishkasi ko'rib turganlaringizdek. Urganchdan kelishda chap tomonda joylashgan bo'ladi. Agar siz Yangilikdan kelsangizlar, sizlarni o'ng tomoningizda joylashgan bo'ladi. Bugun bozorga keladigan bo'lsak, bozor 100 dollarni 1 million 203 olib turibdi. Ko'rdingizlar, bank baland bozordan ko'ra. Rubl shu 160 dan tutib ta 163, 165, lekin qiyin gap. Danish bilish bo'lsa topsa bo'ladi, lekin 160, 163 o'rtaliq bo'lib turibdi. So'rab yurganlari. Tanga 25 ming so'm, 100 yevro 1 million 350 bo'lib turibdi. Masalan, ular turk puli 200, 250 mingdan 1000 lira so'rab yuribdilar. Bugungi yangiliklarimiz shuningdek. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishni davom. Yuragini yording, ukizning.